assalomu alaykum hurmatli foydalanuvchilar bu darsda sizlar bilan прямой shkafni настройкаlari bilan tanishib chiqamiz uning uchun mana bu kiramiz bu yerda mana mana bunaqa akno chiqdi bu akno заказ yuzinchi zakaz, zakaz deylik qilyotgan mebelimizni nomi shkaf misol uchun yoki parta yoki tumba nima bo'lsa ham qo'yishimiz mumkin izdeliyani shu shkafni artikuli misol uchun shk bir yoki shk ikki nima bo'lsa ham qisqartma bo'lishi kerak okeyni bosamiz ho'p mana mana bunaqa akno chiqadi bu akno oshu priмой shkafni nastroйkаlari hisoblanadi hop tepada shirinasi vысотa и glubiна shirina uzunligi visотa balandligi glubina chuqurligi eniga deyishadiyu p birinchi vkladkamiz krishka mana krishkani o'zining har xil mana nastroykalari bor boshidan ko'rib chiqadigan bo'lsak отсутствут ya'ni yo'q degani krishka tom qismi yo'q degani o'zi mana mana bu yerda hech narsa ko'rinmayapti keyingisi nakladnoy, ko'rinishi mana mana mbunaqa ko'rinishda bo'ladi ya'ni ikkita бакоvina tomni tom, tom qismini tagida bo'ladi shu bazis de nakladnoy deyiladi mebelshikda накладной bo'lsak ikkita bakasi и tom qismi bitta narsani hech qachon esinglardan chiqarmanglar bazis mebelshikda razmerlar har doim shirinasi misol uchun baкаni ichki qismi hisobida olinadi agarda krishkamiz bakamizdan qanchadir miqdorda chiqib turadigan bo'lsa o'sha chiqib turadigan miqdorni mana mana bu yerdan ayib tashlashimiz kerak bo'ladi misol uchun bizada shkafimiz oltmish santimetr bo'lishi kerak desak ikki ikki millimetr kromkani hisobiga chiqib turadi o'shaning uchun olti yuz bermaymiza bu yerda besh yuz to'qson olti beramiz o'shanda ikki ikki millimetr yon tarafga chiqib turishi hisobiga shkafimizni razmeri olti yuz bo'ladi hozir ko'ramiz uni op balandligi balandligi sakkiz yuz deb turaveraylik hozircha mana manaop glubиnasini besh yuzlik bo'ladi deb oladigan bo'lsak kromkani haqiga to'rt yuz to'qson sakkiz beramiz и mana mana bu yerda razmer mana vez o'sha kromkani haqi degani bu oldidan ikki millimetr orqadan nol pasga tushadi chap tarafdan degani sleva ikki o'ng tarafdan sprava ikki задний тенкаga o'tsak mana mana bunaqa bizaga bu kerak emas bizlaga mana mana bunaqa kerak hozirchi mana man hozir keyin tushuntiraman mana to'g'ridan ko'rinishga o'tadigan bo'lsak mana mana bu joyimiz m nga bossak razmer o'lchab beradi olti yuz ровно ichini o'lchasak mana mana bu yerdan bu yergacha besh tushunarli bo'ldi deb o'ylayman mana mana bu narsa и bu narsa keyingisi увеличить na kant bu nima degani увеличить na kant degani misol uchun qoshda qanaqadir to'g'rirog'i tom qismida qanaqadir qosh kiydiriladigan bo'ladigan bo'lsa o'sha qosh hisobiga nechidir santimetr yoki nechchadir millimetr olib tashlash kerak bo'ladi o'shanda mana mana shu joyga галочка qo'yiladi keyingisi выкkladной выкладной oy. degani mana mana bu holatda tushunildi ya'ni ikkita baka krishka ichkarida bo'ladi mana shuni bazis meblhida выкладной sistema deyiladi pol qismida ham xuddi shunaqa tartibda ishlatilinadi ho'p nakladnoyni bosganimizda mana mana bu yerda yana narsalar chiqib keladi bu narsalari nima hop bu narsalarni yaxshiroq tushunish uchun mana bu yerda joyi sal kattaroq qilaman спередi misol ellik qilaylik заdi buni ham ellik qilaylik deylik hozir bu narsa qilamiz mbuni o'chirib turaman bu ham kerak emas turaversin ko'rib chiqamiz nima holat bo'ladi mana xuddi partaga o'xshab narsa bo'lib chiqyapti faqat o'rtasiga bitta managa ekran bersak bo'ldi parta bo'ladi qoladi hmm, man bundoq qilsak mana bo'ldi mana bitta parta уже tayyor ortiqcha лишний harakatlarsiz bitta parta tayyorlab qo'ydik ana endi bu partamizni chetini aval qilishimiz kerak bo'lib qoladigan bo'lsa unaqa holatda nакладнойa qolveradi mana mana bu joyida сопряжение joyiga qo'yamiz mana ko'rayotgan bo'lsanglar уже o'zgartib kerakli qismiga galochka qo'yadigan bo'lsak mana bu mana oldi tarafi yon tarafi ikkita и orqa tarafi hisoblanadi hamma tarafga galochka qo'yadigan bo'lsak mana mana bunda bitta по кругу mana yozig'ini ham hamma yoqqa bittabo'ladi r birimiz mana misol uchun qirq millimetr tabni bossak keyingi elk ikkiga o'tadi buni ham qirq qilib qo'yamiz enter hop bitta narsani inobatga olib ba'zi mebel mebelshikda bir xil joylarda enter bosish kerak bo'ladi sifrani kirgizganinglardan keyin hozir bu yerda bazis shkafda to'g'ri ishlayapti lekin ba'zi mebel mebeельshikda unaqa emas ho'p ok bosamiz mana уже chetlari mana avval bo'lib chiqdi endi bunga bitta e ekran qo'yib yuborsak mana bo'ldi chiroyli bitta e parta bo'ldi детский parta desa ham bo'ladi taburetka qilsa e. ham bo'ladi qanaqa taburetka qilish kerak ularni yana ko'rib chiqamiz agarda mana bu joylardan galochkani o'chirib qo'ysak misol uchun mana mana bunaqa narsa bo'lib chiqadi tepadan ko'radigan bo'lsak ikkita cheti mana mana bu joyi avval keyingi narsamiz faska mana chetiga mana gradus o'tkir gradus qilib kesib chiqazib beradi o buni ham misol qirqqa qirq qilaylik hozir bunda taimiz boshqa yoqqa sakrab borati demak programmamiz qanaqadir ozgina xatoligi bor ekan enterni bossa mana keyingisiga o'tdi buni ham qirq deylik yokida de yigirma deylik tushunarliroq bo'lishi uchun okey okay, mana bur yog'i bundoq bur yog'i manadoq qanaqadir sinishi kerak bo'ladigan joylarda ishlatsanglar bo'ladi, boladi. keyingisi duga spiriti duga spiriti bu narsa yigirma deylik mana buni ellik deylik hop qirb qo'yaylik mana oldida ozgina yumshoqroq ketgan qismi bor o'n bersak tushunarliroq bo'ladi mana old qismiga shu narsani tashab berdi buni esdan chiqarmanglar faqat bu yerda oldi tarafini o'ziga tashab beradi bu narsani orqa tarafiga chiqarish uchun bazimebelshik yana ozgina redaktor qilish kerak bo'ladi keyingisi mana mana bu narsa bu narsa nima bu narsa misol uchun dino ya'ni pol qismida qanaqadir настroykalar qildika mana заглубнения boshqa boshqa o'sha narsani bu yoqqa o'tkazib qo'yadigan knopkasi hozir nakladnoyda turibdi bitta bossak mana so'rayapti tom qismini parametrlarini o'zgartiringmi deb so'rayapti ha qilamiz mana o'sha накладнойga o'tib qoldi chunki bu yerda ham вакладнойd nakladnoyga qo'yib turib unga bossak man, nakladnoyda mana вl yo'q bo'lib qoldi sves qo'shamiz yana ellik ellik hop keyingi narsalarimiz montajni planki. уже mana yana qo'shimcha narsalar chiqyapti Pazna крыки pazna монтажный planki. hozir ko'rib chiqamiz bular nima narsalar установить спереди zadi. hozircha mashina o'ziga birinchi shuni o'ziga qo'yib turaveraylik keyin qolganlarini ko'rib chiqaveramiz okе okay. hozir manda ozgina xato ketib qolibdi mana bu joyimiz ellik bo'lishi kerak okе okay. mana ko'rayotgan bo'lsangiz, kirishkamiz bor Mana mbuyerda belgilaylik mana e. Kirishkamiz bor va uni tegidan yana bitta ortiqcha lishni deb o'ylashingiz mumkin planka tashlab mana. bu narsa nimaga kerak bu narsa eshiklar накладной deyiladi накладной bo'ladigan bo'lsa eshik kelib shunga uriladigan qilib ishlatsak bo'ladi ves eni bo'yicha berishimiz shart emas faqatgina ikkita отдельный бo'lak qilib bersak ham bo'ladi manaовиспередисадипереди sширинаsini беришимиз керак обязательно минимальный sakson окей faqat oldi qismini o'ziga mana kichkinagina qilib tashlab beryapti bu ko'proq кухнный mebellarda ishlatilinadi кухнный mebel qilganlar bu narsani уже tushunadi nima bo'layotganini keyingisi orqa tarafiga ham qo'ysa bo'ladi mana oky man, orqa tarafida ham qo'yilyapti hop endi savol berishinglar mumkin moykalarga qanaqa qo'yiladi moykada fronтальный qo'yiladi mana o'sha yerda mana фронтальный degan joyga галочкаi qo'yib qo'yamiz bo'ldi o'shanda mana frонтальный qilib qo'yib berdi yana bitta joyi bor m sсмещение degan narsasi misol besh millimetr deylik mana besh millimetr ichkariga kirib turibdi -tü. yon tarafdan ko'ramiz orqasi mana taqarib turibdi -tü. -tü. ki oldi kirib turibdi nimaga oldini kirgizamiz sababi eshik kelib bunga urilganda ruchkani bolti bo'ladigan bo'lsa mana mana shu qismda mana shu joylarida shu bolt hisobiga mana mana shu монтажный planka sal ichkarirogga kirgizilinadi обычной shuni hisobiga besh to'rt millimetr ichkariga qo'yibyuorsaa bo'ladi eshik tekis turishi uchun ho'p mana mana bu yerda har xil mana yana ikkita галочка chiqyapti paz на крышки пана монтажный планки bu yerda agarda blokimizni shkofimizni pazli qiladigan bo'lsak xd kiradigan joyini pazna krishka bo'ladigan bo'lsa mana u deganda hop montajni planki mana pazimiz mana krishkaga ochilyapti mana ko'rinib turgan bo'lsa mana bu holatda bo'ladigan bo'lsa mana bunga qo'yib qo'ya qolaylik 80 sakson deylikok mana ko'rib turganinglardek plankaga монтажniy plankaga paz ochilyapti buni ham o'zinglar qanaqadir kerakli joylarga ishlatsanglar bo'ladi endi hamma sexlarda hamma odamlarni o'zini texnik taraflari har xil bo'ladi o'zinglardan kelib chiqqan holatda ishlasanglar bo'ladi keyingisi vkladnoy mana tom qismin ichkariga kirib turibdi orqasida mana paz bundoq tushyapti подрезать накант bor mana узкая крышка спереди узкая крышка сзади deyapti bu nima degani mana узкая крышка спереди узкая спередизади shириnasini yuz yuz qoldiraveringlar hozircha yuzga qo'yaylikmna faqat krishka oldi qismini o'ziga tushirilyapti buni ham qaysidir joylarga ishlatsanlar bo'ladi orqani o'ziga ham tashlasa bo'ladi mana misol uchun mana oldi orqada bo'ldi ustida hech narsasi yo'q endi man shирина o'sha монтажный plankaga o'xshatib bo'layotgani uchun eni yuz millimetr bo'lyapti заглубнение ya'ni kirib turishi oldi qismidan orqa qismidan и tepadan tepa qismidan e, oldi qismidan to'g'rog'i tushunarli bo'lib turishi uchun o'n millimetr deylik orqa qismidan yigirma deylik tepa qismidan besh deylik mana yani. oldi qismi mana yani. o'lchab ko'ramiz lineykada yani. mana o'n millimetrcha tepadan besh orqa mana o'ttiz olti pastgacha bo'lganda yigirma mana to'ppa to'g'ri ishlayapti keyingisi sves svesimiz yo'q faska bor и duga bor mana hozir bularni embr... ham Ma bir ko'rib chiqamiz mana bularni o'chirib qo'yveaman так mana mana bu narsasini ham hozir bitta ko'rib chiqaylik mana mana bunaqa holatda qilsa ham bo'ladi boya монтажный plankaga o'xshab отдельно tushayotgan bo'lsa endi mana butun holatda tushyapti faqat oldidan o'n orqadan yigirma tepadan besh millimetr qolyapti buni ham qaysidir joylarda ishlatsanlar bo'ladi hop ves ko'rib chiqa qolaylik mana mana nol фаска manabolaylik bo'lsin фаска raзмer qirqqa qirq yigirma bo'lsin deylik okey mana o'ziga yarasha необычный narsa bo'lib chiqdi bu ham keyingisi дуga razmer qirq qovirsin mana oldinni o'ziga дуга tashlab berdi комотlargami nimalargadir ishlatsanglar bo'ladi mana Kengisi, mana shunaqa qilib keyingisi mana man bu yerda планк усиления degan joyini ko'rib chiqaylik сперед 0 turaversin mana buni 30 beraylik mayli 100 bera qolaylik ikkita beraylik спереди nol зади nol, nol. mana bu narsani nimalarda ishlatsak bo'ladi Kupeyni mexanizmlarda ishlatsak bo'ladi bu narsalarini misol uchun hozir biz ikkita qo'yib qo'ydik на самом bitta qo'ysak ham bo'ladi bitta qilamiz edi. Mana qilamizda kirib turishini taxminan 150 mm deylik. yuz ellik tak 100 gacha bo'lish kerak deyapti yuz deylik mana Xo'p, mana mana bu joyga kupeyni mexanizmni qo'yib tagida eshigi yuraveradigan qilib yuborsa bo'ladi orqasiga ham berib yuborsak bo'ladi misol uchun endi fуrniturani технический xarakteristikasiga qarab ishlayveriladi bu так praмой shкafni tom qismi hozircha shular keyingi darslarda pol qismlarini ham ko'rib chiqveamiz chunki hozir bitta yaxlit qiladigan bo'lsak cho'zilib ketar ekan shuning uchun отдельно отдельно shkaf o'ziga krishkani o'ziga polni o'ziga задний stenkani o'ziga отдельно отдельно dars qilganimiz yaxshi ekan shun bilan bu darsimiz tamom bo'ldi rahmat